Assalomu alaykum. Sizlar bilan Kino Men kanali. Bugungi videomizda sizlar uchun Pokizalar davlatida ishlab chiqarilgan Pakapak nomli filmni ko'rib chiqamiz. Do'stlar, eslatib o'taman, film 18 yoshdan kattalar uchun mo'ljallangan. Agarda do'stlar filmni bajir-bajirsiz to'liq holda kuzatishni istasangiz, Telegram kanalimizda bemalol ko'rib olishingiz mumkin bo'ladi. Biz barchasini eslatdik. Sizdan birgina obuna bo'lib like bosish va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yish qoldi xolos. Albatta biz boshladik. Bu qiz 13 yoshli Sara. U mehr yetishmasligidan aziyat chekadi va g'alati ishlar qilib, kayf olib o'zini yengil his qiladi. Oila a'zolari, onasi Lucy va uning yaramas yigiti Ben bilan birga yashaydi. U bir kuni oila a'zolari yechinishayotganligini ko'rib, bu dahshatdan chiday olmay uydan chiqib ketadi va uning eng yaqin dugonasi 16 yoshli Charlie ismli qizga telefon qilib, o'zi bir yigit bilan tanishganligi va u juda ham ajoyib ekanligini aytib, og'zidan bol tomguncha juda maqtaydi. Bu paytda u aytayotgan Lucas do'stlik kalasi uyiga bir qizni chaqirib shaqillatishadi. Lucas tugatib bo'lgach, o'rtog'i ham bundan bahramand bo'layotganda videoga oladi va qiz bilan xayrlashadi. Ish bitgach, Lucasning bemana o'rtog'i "Sening do'ndiqchang nima bo'ldi?" deb so'raydi. Lucas esa u juda ham yoshligi va u haqida gapirmasligini aytadi. Do'sti esa nima uchun u yosh qizcha bilan gaplashayotganligini tushunmasdi. Yigitcha nonushta qilayotib, onasidan mashinasini so'raydi. Onasi esa ishga borishim kerak deb mashinasini bermaydi. Otasi esa "Menikini ola qol" deb mashinasini beradi. Keyin esa Charlie ham qizning uyiga keladi va Saraning birinchi uchrashuvi bo'lganligi uchun qizning chakalakzorlarini tozalashga yordam beradi. Keyin esa uning yigiti, ya'ni Lucas ham qizning uyiga keladi. Uni esa qizning onasi Lucy kutib oladi. Shundan so'ng qiz har xil ishlar bilan band ekanligi va ozgina kutib turish kerakligini aytadi. Keyin esa yigitcha qiz bilan internetda tanishib qolganligini onasiga gapirib beradi. Keyin Ben hammomni taqillatadi va qizga "Yana ozgina kuttursang, onang yigitchangni yostiqqa tiqib, o'z bilan olib kirib ketadi" deb aytadi. Keyin esa qiz qo'rqaligidan ishtonsiz chiqib tayyor ekanligini aytadi. Keyin esa ular bo'kkuncha ichib, mast bo'lib, avtovokzalga borib to'xtashadi. Shundan so'ng biroz o'tgach, yigitchalar o'zlaricha qayergadir ketishadi. Qizlar esa zerikib, mashinadan video kamerani topib oladi va ichida nima borligiga qiziqishadi. Lekin yigitning do'sti kelib, ulardan video kamerani joyiga qo'yishni talab qiladi. Do'stlar, shu joyda bitta narsani aytib o'tamiz. Bizni mehnatimizni qadrlamoqchi bo'lsangiz, like bosib obuna bo'lish yodingizdan chiqmasin. Bu albatta bundan keyingi videolarga o'z ta'sirini ko'rsatadi. Sifati va qiziqarlilik jarayoni yanada oshadi, do'stlar. Bu paytda yigitcha ikkita insonning oldiga kiradi va video kameradagi barcha narsalarni ko'rsatadi. Ular esa bundan hech qanday narsani his qilmaganligi va keyingi safar yalang'och va yosh qizlarni suratga olib, videoga olib kelishini aytadi va buning evaziga 40 evrodan pul to'lashini ham aytib o'tadi. Lucas esa soqqani olib, yigitcha bilan chiqib ketadi. Keyin esa ular barga kirishmoqchi bo'lgan bir paytda qo'riqchi ular yosh ekanligini aytib kirgazmaydi. Keyin esa ikkita qiz janjallashib qoladi. Ular esa bu paytdan foydalanib barga kirishadi va chakib, ichib, xullas kayfni qilishadi. Keyin esa barcha ishlar shu yerdan boshlanib ketadi. Ular ajrashishadi va ikki xil joyda ikkita-ikkita bo'lib yurishadi. Sara Lucasni xohlardi, lekin Lucas birinchi uchrashuvdayoq bunday qilmasligini aytadi. Sara esa ikkinchisiga chiday olmayman deb ham aytib o'tadi. Keyin esa Charlie allaqachon ishni bitirib, ularning oldiga qaytmoqchi bo'lgan paytda yigitcha "Sening kiming bor?" degan ma'noda savol beradi. Lekin u onasidan boshqa hech kim yo'qligini ayta olmaydi. Bu voqealardan keyin Sara yigitcha bilan birga bo'lishni yanada xohlardi va yigit Saraning uyida qoladigan bo'ldi va qizning duxovkasida tilini qovurayotgan payti qizning onasi buni ko'rib qolib, suv oqib ketadi. Keyin Sara onasini oldiga chaqiradi va "Siz uchun hammasiga tayyorman, lekin Lucasni bermayman" deb aytadi. Bu paytda esa onaxon allaqachon ko'z olaytirishni to'xtatishi kerak edi. Keyin esa Charlie allaqachon homilador bo'lganligini sezadi va o'zini qo'yarga joy topolmay,
Bolani otasi kim bo'lishi mumkinligi haqida juda ko'p o'ylaydi. Bu paytda Lukasning do'sti "Nega Sarani videoga olmading? Axir undan juda ko'p pul ishlasa bo'lardi" deb aytadi. Keyin biroz o'tgach, allaqachon Lukas qizni sevib qolganligini yigitcha tushunib yetadi. Keyin esa qizlar supermarketga kirishadi va ichki kiyimlarni yashirincha hammasini talay boshlaydi. Keyin bildirmay axlat qutisiga mahsulotni tashlaydi. Keyin qaytib yana o'sha joydan olishadi va u yerdan surishadi. Bu paytda esa Benamaki yoriladi va Lucyga u juda ham po'stak bo'lib ketganligi va u bilan aloqa qilganda hech qanday zavq olmaganligini aytib, uni tashlab ketadi. Bu paytda esa ayol qanday qilib paqa-paq qilishni o'ylab yotadi. Bu paytda Charlie xohlagan bitta bola bilan mashinada zondonzikka o'ynab, yigitchaning bo'yniga homilani qo'yib yuborishni mo'ljallaydi va ishtonsiz sovuq asfaltga o'tiradi va qanday iflos qizligini tushunadi. Bu arada Sara va Lukas eski ishlarini davom ettiradi va kayf orasiga uning onasi ham qo'shiladi va qiz qolib, yigitcha uning onasini paqillatishni boshlaydi. Bu paytda Sara onasi va yigitchani mazza qilayotganligini ko'rib, o'zini keraksiz axlatdek his qiladi va ertalab u yerdan suradi. Keyin yigitcha kechagi olgan videolarini tomosha qiladi va barchasini o'chirib tashlaydi. Keyin bu ishlarni butkul batamom tugatadi. Film ham shu joyda o'z yakuniga yetadi. Albatta do'stlar, bu filmdan biror ma'no qidirishdan ko'ra somondan igna qidirgan ma'qul. Chunki bunga Hokizdek qizning 13 yoshli deb aytilgani ham misol bo'lishi mumkin. Albatta bu chet elning axlat kinolaridan biri. Agar yoqqan bo'lsa likelaringizda yemang. Kommentariyaga biror bir so'z yozing. Albatta negativ emas. Obuna bo'lishni ham yodingizdan chiqarmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha.